Baqirli kechiman niq orqa olib keldim, azizlarim. Niq orqa olib keldim deb boshqa yangi. Fresh bozordan. Bilmayman qancha 3-4 ming turadim shu. 10 mingmi? Qancha shu orqa? Hozir ana qaranglar, mana. Bitta gap bor ekan sizda. Ana. Pul ne men mamna qilib. Mana. Boylab chiqdim. Mana. Mana. Bu masamchi ag'anib ketadi. Mana mamlam ag'anib ketdi hammasi. Mana mamna qilib. Endi bular bilan sal ko'tarib boylab qo'ysam, mana ko'rdinglarmi mamna qilib. Mam ilinmadi, o'ssa ilinadi. Paka turibdi bu yaxshi. Mana. Bu yog'ini ham qarasam mamla ham o'sib ketgan, bu yoqqa chiqib ketgan, mana. Mana yana butka ham qilib qo'ydim. Mana butka, oy. Butka ham qilib qo'ydim. Endi mana qaranglar, dodasi ertalabda nima qildilar. To'yda xrizantemalarim bordi mana. Mana ekdik, ikki tani. Keyin mana o'zi uyimdan chiqqan anor. Anti uzumim tegidan chiqqan edi. Mana ko'rib yurganlar biladi, mana to'yda edi. Mana qaranglar qanaqa bo'ldi. Daraxt bo'ldi anorim, xudo xolasa. O'zim hovlimdan chiqqan qanaqa anor bilmayman. Mash ekdi anorimiz yoniga. Keyin olamiz. Hozircha shu yerda o'sib tursin, bu panaroqda. Sovuq bo'lmaydi. Mana o'rtalar, mana xrizantemalarni xrizantemani yoniga ekdi. Ochilsin ko'rsataman. Halji ochilmadi. Endi ochilyapti. Lekin menimcha shu xrizantema, lekin baylari mayda buni. Ana chitta gulmi bu ham? Bilmayman. Ko'ramiz endi. Bo'lari bo'lar. Endi voy. Joyga botib ketdi. Mana. Mana qaranglar, cherry pomidorlar o'sibdi, qizaribdi o'rtalar. Lekin chorshanba kuni kechqurun bir ekanda. Birda sovuqradimi mana. Tapdizi. Eksam bo'lar ekan emas shunaq. Cherry buni zakirvat qilsangiz mannaqa chiqadi deya rosa yaxshi ko'raman shuni. To'yxonalarda qo'yadiyu. Hech narsa yemasam shuni yeyman man o'rtoqlar. O'rtoqlar mana mannaqa ham tayyorlayapti o'g'lim. Alohida kursda chiqib o'zi qilishadi. Azizlar mana bu yerda xarabat tayyorlayapti o'g'lim. Mana qaranglar baqlajonni mana mannaqa qilib duxovkada pishirib olishdi. Hozir mana po'stlog'ini archib mana qilib mana maydalab to'g'rab idishga sol. U idishing kichkina bo'lmaydi mazatlar. Mana bunga hozircha yetadi. Ha, baqlajonga bu. Baqlajonga. Kim bugun bolam charchaydigan bo'lni o'g'lim. Assalomu. Nima qilamiz? Gapir, gaping bir salom berib qo'y muxlislarimga. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bu gaz yaxshi izzatli. Yaxshi pishiradi bu. Ani gaz bunaqa pishirmaydi. Yana bilmadim. Bunani yonida teshiklari bordi. Xaravat o'zi internetda ham ko'p anaqalari. Hammasi mana bolgarskiy, baqlajon, pomidor. Yiri-yiri eng kattalarini tanlab hammasini ani tuyurdi-tuyurdilarni olib shuni mangalda yoki duxovkaga tiqib qo'yasizlar. Mana shu ezilib pishguncha vilka tiqib aniq tekshirib olsanglar ham bo'ladi yoki vilka tiqib qo'ysanglar ham bo'ladi. O'z ustini bossanglar ezilib qoladi. Mana shuni olib hozir vaziyatni qo'yib ketyapti. Mana shunaqa qilsanglar o'z shirinib ketadigan bo'ladi. Lekin ustini. Ha, bunday qilib ingichka-ingichka birinchi to'g'rab olasiz. Ha, o'zi osan. Ha, osan edi. Qo'ling kuymaydi, to'g'ri? Ha. Yaxshi. Yaxshi maydaroq to'g'rab, keyin bunaqasiga ushlab turib ketdi. Ehtiyot bo'l. Ha, ana mashallah. Qancha mayda bo'lsa shuncha shirin bo'ladi, lekin menga shunaqasi yoqdi o'zimga. Aytib ber, qancha yeganingni. Nukusga borib o'zimiz tayyorladik, bolalar bilan o'rtoqlarim bilan. Nukusga boruvdi-yu, o'g'lim, aytuvdim sizlarga. Ha, Toshkentda ham ko'p tayyorlagandi, u yoqda. Toshkentda qilganmi deydi? Yaqin mehmon kelgan bola Nukusda ishlaydi. O'sha bola iltimos qildi, bitta tayyorlab beringlar, bitta ham deb. Bitta kelganda Toshkentga kelgan mehmonga chaqirib o'zimiz tayyorlab beruvdik. Bitta Husan degan o'rtoq bilan. Qiluvdim. Men qilmagan o'sha Husan degan o'rtoq bo'lib o'sha o'zi faqat o'qildi. Hozir men o'shani bir o'zim sinab ko'ryapman. Mashalloh. Nukusda yebdi, rosa yoqibdi o'g'limga. Ular kabachka ham qo'shdi. Kabachka qo'shdi. Endi har xil bab. Achchiqlar qo'shibmi, achchiq qo'shmagin deb o'ylayman. Ko'katlar esimga tushibdi. Oxirida hozir ko'katam bor. Ha, ana nimaga so'raysan? Eskacha shurib ukurib bo'lsa bo'ladi. Ha, yaqin u. Olib kelamiz. Mana mana shu hozir bu hamma mana mana baqlajon tayyorlab oladi. Yana bu yoqda mana qaranglar borib, anaqa chiroyli qizil bolgari, ko'k bolgari, sariq bolgari, pomidorlar qo'yib qo'ydi duxovkaga. Azizlarim, eski duxovkada qiyin dedim, chunki eski duxovkaning yonlarida mana teshiklari bordi. Xuddi anaqaga o'xshab chiqadi bu. Xudo xolasa.
Hala azlam, oğlum haramat pişirdi, gelinim bile. Hadi yiyip kuramam. Nam, bol kanal. Hop gip de ayıp kurayım. Hadi yiyip kuramam. Bismillahirrahmanirrahim. İsmet yemiysen sen? İki rolü. Ana açığım sop sana. Yok, çizim yok. Ha, çizim yok açık mı? Açığım o zaman. Zor çıkıp da. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qizim Asadlar kanaliga azizlarim. Mana mushkambari mana qaranglar to'kka oldilar kecha dodasi u endi usvatdi. Mana oldik nega deydi. Endi sovuq kelyapti deyishdi. Kim biladi sovuradimi dedilar. Kechachi baylari xafa bo'lib qoldi. Bugun yaxshi bo'lib qopti o'ziki mana ochilibdi ham gullar. Keyin ko'chada mana shu 3 tami qolgan ekan mana 1 2 3 ta qaraylar doda ekkanlar shuni yaxshi turibdi bilmayman har so'rma kecha olib ikkitalar bilan mana mana ekkanlarim mana naqa bo'lib hammasi bir xafa bo'lishyapti endi uje bugun ertaga ham sovuq ekan anchagina darvozaxona yopib kiraman bularni ham endi men bilan ham ekkanlarim deyman mana buni va buni menimcha Ana ikkita gulim qolib ketdi, ana kikli anaqacha qalanxo'y. Mana unga mamta bitta to'y bor. Mana o'shanga ekadli yana bitta to'y bor. O'shanga ikkitani olib, ikki beraman dedilar. Shunaqa. Yo, yaxshi bo'lib qol. O'lib qolar ekan dedim. Kaprizni emas ekan mushkan bor. Azlar. Kaprizni emas ekan mana to'kka oldik yerdan. So'raganlar uchun-da ko'p so'rashdi-da. Mana mushkan bo'ldi mana bu. Gullarim hammasi joyida turibdi. Hozir endi sizlarga kecha ham oluvdim, esimda yo'q, hozir ko'rsatdim. Kecha yomg'ir yog'di bizda, lekin mana qaranglar, yaxshigina yog'di bo'lmas. Mana yerlar cho'lam bo'lmaganda, lekin salqin. Mana mablarni ana kesganlarim, ekib qo'ydim, hammasi yer yaxshi ko'radim. Bilmayman bular. Mana ildiz yo'q, kesilgan hammasi mana suv ham quyib qo'ydim. Ko'karib o'sib yotishibdi. Usli bonus. Endi mana piyozlarim o'sib yotibdi. Chesnok, piyoz sep qo'ydim. Yana mana bularni to'ydagilarni xrizantemani yerga olib qo'ydik. Bular o'zi yer to'sadigan gullardi. Mana hali yaxshi ochilmadi. Ochilsa ko'rsataman. Lekin mana mana bunaqa ekan bu ham menimcha. Ko'ramiz ochilsinchi. Narigini qarang, ochilishin. Rosa ochiladi. Ochilib, ochilib yotdi. Unchalar qolmabdi hisob. Bor ekan, bir ikkita ko'rdim. Mana qanaqa ochilgan. Mana mamta bittacha gladiolusim qolib ketibdi mana. Keyincha mana mana qaranglar, rasa gladiolusim mana urug'lar. Voy bu. Bir 20 ta gladiolus urug'larni ko'rganman. Qolganda bular. Qoldi endi bular. Mana mamam ham ochilib yotibdi. Ularni endi olamiz bo'ldi, hammasi yetildi. Rayhon urug'idan ham olib qo'yaman, ko'ramiz. Nima bo'ladi endi bular desanglarchi. Ertaga 2, ertadan keyin 2, 3 qursat kechqurun. Oxiri ko'rib olinglar. Bo'ldi, tugaydi bu chiroylilar. Asal go'zallar. Azlarim yaxshimisizlar? Sog'lomlar yaxshimi? Shu bir narsalarni ham o'tirganimda shuni ko'rsatdi deb qaranglar, ko'rsatish kerak bo'lgan narsada bir xil narsalarni ko'rsatgingiz kelsangiz ham ko'rsatib bo'lmaydigan narsalar bor-da, mana buni ko'rsatish kerak. Qaranglar, har shanba kuni katta o'g'lim keladi bola chaqasi bilan. Katta o'g'lim ishda bo'ladi-da, shanba kuni ham kechroq keladi. Undan oldin kelinim keladi ikkita bolasi bilan. Mana qaranglar, keyin keladilar deb manikida birpas gaplashamiz, choy poy, u bu ishlarimni qilib beradilar, ovqat-ovqatlarimni solib beradilar deb keyin ketadilar oilamniki. Chunki shaharda yashashadi, bitta kelganida shu oilalarni ham ko'rib keladilar deb. Oilalarniki boradilar, shu kechki payt ketadilar shanba kunida. Keyin oddiy kuni ertalabdan yana bizanikiga tushib keladilar ikkita bolasi bilan. Tashlab ketding bolalarni ham, bolalar ham ana Hilola xolasiga borgisi keladi, kichkina navaramni.
ani o'g'lini ham tashlamaydi, atiga tashlamaydilar kelinim shu oyijonga anaqa bo'lmasin deb manga nima deydi qiynalmasinlar oyijonni tashlamaydilar atiga o'zim shunaqa deb o'ylayman qiynalasiz oyi bu to'polonchi deydilarda keyin qaranglar mana shu hafta kelganlar mana bugun dushanba bo'lsa shanba kuni keldilarda vahliroq keldilar ancha ishlarni qilib u qilib u kechki payt tog'asini ko'rgan ketdilar tog'alari borda bir ham endichi mayli ana ular o'liklab qo'ysalar bormi o'sha kishi bilmaman prosmotrlari ham ko'p bo'lardi keyin ani nima deydi ko'p odam bilim olardi u insondan ani bo'lar bo'lmas betayin otasini ustidan kulib bir o'sha anaqa endi ular albatta qilishmaydi ko'r o'ylang lekin judayam qo'llari gul insonlarda mana hozir shunichi mana qaranglar kesdimda mana kesib shuni ko'rsatgim keldi sizlarga azizlar mana anor mana shu tog'alari har yili anorlari mana shunaqa soladi keyin borishganda kelinimga berib yuboradilar ular mana anor endi mana qaranglar ko'p joyda bu yil uzumlar bo'lmadiku mashalloh deymiz jonlari omon bo'lsin sog' salomat bo'lsinlar hozir tarelkaga qo'ya qoling mana stolim toza ilmat artaman bari mana qaranglar mana toypilari bo'ptida mana qaranglar mana sizlarga ko'rsatmoqchiman mana bir xil uzumlarni mana mana shunaqasini yesanglar taxir achchiq bo'ladida bularni mana mana shuni yesanglar ham shirinda rosti ham zo'r mana mayda bo'lgan toypi lekin bu yil ko'p joyda uzum bo'lmadida bularni bo'pti mana bitta bu ham anaqa emas manimcha urg'uncha ini yo'q shunaqa bir narsa chang chunglar chirimagan lekin mana o'rtoqlar ko'rsatgim keldi to'g'risini aytsam o'rtoqlar sizlarga nima deydi bir narsalarni o'zim yoqtirganimdan keyin sizlarga ham bo'lishgim keladida shuni uzumni qaranglar qanaqa shunaqa mazasi zo'r kelinim biladilar rosa yaxshi ko'raman uzum anor olmalarni yaxshi ko'ramanda shunaqa mazasi zo'rda toypi bo'lmasam odamlarni mana magazindan ham olib yesanglar mana bunaqa husaynilar bo'ladiyu qanaqa pishirishar bilmayman ular mana bunaqasini yesanglar achchiq bo'ladi a buni mana mana shunisi ham rosa shirinda shunaqa bu yuvilmagan o'rtoqlar yuvilmaganini yeyapman top toza unga o'g'lim aytadiki oyi deydi har bittasini bittadan o'rab chiqadilar deydi bilmayman nimaga qog'ozga o'raydilarmi so'raman man shuni yoi setkaga soladilarmi bilmayman endi mana mana bunaqa xurmolari ham bor ekanda mana shokoladni ekan voy maydayu lobars ham oyijon lekin shokoladni xurmo deydilar kelinimga berganlarda tog'alari baraka topsinlar ikki dunyo saodatini ko'rsinlar shu tog'alari mana shunaqa qilib charchamasdan mana shunaqa nima deydi yaxshi ishlar bilan shug'ullanib yuraversinlar mana endi mana bunaqa olma bu olmani qudam berib yuboradilar shu lobari o'zini ota onasini uyida shunaqa olma ekkan ekanlarda erkak qudam shuni beradilar mana hozir uch haftadan beri mana shunaqa berib yuborishadi o'sha yong'oq berib yuborishibdi kecha o'sha qudam o'zimni qudam adalarida anaqa lobari yong'oq berishibdi olma berishibdi ular mana shunaqa qilib olib ketish olib keladilar u yoqdan mana shunaqa na domda yashashadi endi bular bir setka bir setka qilib pishiq kelinim deb qo'yaman keyin bu yoqdan man kecha mandan mana hech narsa olib ketishmadiyu bitta o'sha salat tayyorlashdi o'zligani haravats degan o'shani iltimos olib ketinglarchi olib ketinglar dedim ko'prog'ini berib yubordim bizada ham anchasi qoldi kim yeydi manikida sizlar ishga borganinglarda olib ketasizlar yeysizlar dedimda berib yubordim o'zligiga mana mana bunichi sizlarga ko'rsatgim keldi qaranglar rosa qo'li gulda shu tog'alarni ko'z tegmasin mashalloh deymiz judayam judayam endi agar aytsam ularga yoqmasligi mumkinda endi baribir birov mani gapiribdi deb yoqtirmasligi mumkin shuning uchun aytolmayman lekin uylariga borsanglar hamma narsalar zelinlar boshqalar hammasini qilib qo'yadilarda tushunyapsizlarmi o'rtoqlar mollarni ham qaraydilar endi gapirmayman endi xafa bo'lishmasin juda juda endi mana shunaqa insonlar agar u inson mana shunaqa roliklar qo'yganlarida juda ko'p yoshlarimiz ko'p narsani o'rganishardida u insondan mana oddiy anorga qanaqa qarash kerak uzumga qanaqa qarash kerak masalan mana xurmoni qanaqa o'stiryaptilar masalan
hammasini o'rgatardilar de, ular shunaqa insonlar, shunaqa mashinalarni har doim mana necha yil bo'lib kelinim tushganlariga har doim havasim keladi. Ish o'sha hovlilarini ko'rsanglar hammasini ana mani tilimda chekka-chekka qilib qo'yadilar xullas kalam. Mana mana shu anori hozir to'g'riman. Men mablardan bilasizlar bunda kesib, hozir 5 yulduz qilib kesamanda. Yeb ko'rmoqchiman. Qani bismillahir rohman. Hali yeb ko'rmadim. O'rtalib bittasini olib sizlar bilan tamaddi qilamiz. Mana bunaqasi yeya olmayman o'rtalib. Danechasin. Anaqa shirin anor bu. Shirin anor. Zo'r. Urmaslami qanaqa degan mana asal ekan. Juda ham anaqaga o'xshaydi ana. Uzik ko'zlari bo'lardi esingizdami? Oldin bizani yoshligimizda qizil ko'zli uziklarchi o'shanga o'xshaydi, qaranglar. Asa. Shuni ko'rsatmoqchi ham sizlarga shaqa. Voy, stulim. Anaqa nima qilib ketdi? O'sha mana. Shunaqa narsalarni berib yuborishdi qudalarim, yong'oq ham berib yuborishdi. Men ham yong'oq olib keting. Dudim, menimcha mendan, yo, mendan olmabdilar. Shunda turib, chunki men boyna, chunki kech ancha berib yuborishdi. Keyin unisi tugasa mendan olib ketadilar. Men ko'pinchacha to'salangan yong'oq beraman. Ana tozalab qo'yaman-ku o'zim. Chaqirib, hozir qo'limiz tegmayapti, dodasi ham har kuni ishdalar. Men ham o'zimga yarish ishim ko'p. Qo'limiz bo'shaganda chaqamizda, ana bittalab ajratib qo'yaman-ku, bilasizlar-ku. O'shanda keyin tayyor ana nimalarga solib qo'yaman, konteynerlarga donani o'zim ushlab berib boraman. Shunday bir narsa pishirganingizni ishlatasizlar bor. Bo'lmasan yeysizlar, bolalarga yediring, har kuni ertalab miyasiga oziqqa bo'ladi deymanda, o'sha yong'oqlardan berib boraman o'zim tozalab qo'yganimdan. Kecha ana yong'oq ham etdim, ular dumda turadi dedim, men aytdim, "Gilobar, shu yerda chaqib oling bolam" dedim. Dumda qatta tiqir tiqir qilib yurasin. Keyin bir talay qilib chaqib olibdilar, ko'rdingmi? Endi xudo xolisi, men o'zim balki ular uni yeyish kunicha butdan o'zim chaqib beraman, xudo xolisi bo'ldi. Keyin endi hozir yana buni olaman, yana hozir kecha usta keldilar, bugun yana kelmas ekanlar, ertaga kelaman dedilar. Bugun 14-oktyabr 2024 yil, ob-havo mana bunaqa, mana o'rtalar umuman hamma bulut, quyosh yo'q ertalabdan beri. Bugun ancha salqin, ertaga ham juda salqin bo'ladi deb ko'rsatgan mana ob-havo. Gullarimni qaranglar, voy. Klonka yopib qo'ying deb yozib yuboribdilar hozir menga bittasi. Uni qanaqa yopasizlar klonka, uning uchun anaqa qurish kerak-da bularga. To'g'ri, olmayman, lekin siz aytgandek olmoqchimanman hozircha. Mayli endi qaysi kungacha bo'lsa ham yashashaver. Namichi kecha to'dasi ekudilar-da, ham to'yga oluvdilar, mushkam bor. Voy, to'g'ri, so'lib qoluvdi-da, mana baylar hammasi mana qo'yib qoluvdi. Ertalabki yaxshi bo'lib qopti o'rtoqlar, mana qaranglar. Yaxshi bo'lib qopti. Mamlan kecha dodasi ekudilar. Ko'chadagi 3ta qolgan ekanda, 3tami 4tami qo'ying. 3ta menimcha, mana shu 3tani ekkanlar aytadilar. Ko'rdingmi, mani ekkanimni yaxshi turishini, seni ekkaningni qara. Menikini qaranglar nima bu? Men ekkanim mana bunaqa bo'lib yotibdi. Ko'rdingmi, ekishni ham bilmaysan, sen deb qo'yildi. Mana mamam kartoshka gul o'rtoqlar, o'smaydimi, o'sadimi bilmayman, ko'ramiz. Bu o'zimmi anaqamidi. Bungacha xat suv quyish kerak emas, kartoshkasi chirib ketadi buni. Mana mamam tuvakka, butta, yanta, ikkita tuvam qoldi, 3ta, 4ta, 5ta tuvam bordi hali. Ana. O'manta kik shoxli qalan qo'y bor ikkita. O'shani ekamiz. Xudo xolasi sug'urdirib olmasak, ikki ko'chada ham shunaqa qalan qo'y bor, kik shoxli. 3tami, shoq ko'rdim, 4tami. Uni ham mamam kichkina tuvalar ekamiz. Mana mamam bitta tuvam. Mana iman, mana ikkita kichkina bor. Patvalni ham qarayman hali, balki bor, mana buni qarayman. Ikka briskan ekudim, yashab yashamayapti, o'lib o'lmayapti. Balki yashab ketadi. Olib tashlamayman mana. Nami ochilmayapti. Endi kecha o'g'lim Ohangaroqmi, qayerdir bor, Angrenmi, bilmayman, kichkina ish bilan borganda. Endi ana qaynisinim o'tgan, qaynisinim bor, o'tib ketganda Nigor Pomto rahmat qilsin. O'shalar o'g'illari ham qishlasadi billah, mana olmagan ekan. O'sha akasini mashinasi qilib ketgan ekan, shuni olib kelib berishdi ertalabdan. Mana Gulnora bir Rossiyasi ko'raman, olmani o'rtoqlar.
olmadi mashhur. Mana bu gullarimcha yer yoyib qo'yganman, lekin yer baribirlik yaxshi emas. Endi sekin-sekin bularnichi uy tokchalarga olib kiramiz o'rtoqlar, mana bu kavalarimni, nimalarimni. Chunki budlarda budda faqat hozircha kiranlar qoladi hozircha. Kitayski ro'zalarimni ham ko'ram, lekin bularga hozir yoqmadi menga bet. Jamamlarga yoqdi budlar. Mana bu taraf kimda ozgina bo'lsa ham quyosh tushadi, mana qaranglar. Bu yerda quyosh tushadi endi taraf. Ozgina bo'lsa ham quyosh tushadi bularga. Janaza qilishyapti bularni mana. Har kuni ochiladi, har kuni. Mana ochilmasa yana to'qilibdi hammasi. Mana ko'rdingizmi? Ham ustun hali kelmadi o'rtog'i yo'g'imish hali. Men tanlagan rang yo'g'imishdi. Shu zakaz ham qilib qo'ymaganda shuncha payt voy. Voy, birinchi bo'lib o'zimga Xudoyim sog' bersin, meni tinani yumshatish kerak. Sizlarga ko'rsatgan ko'raman. Bor hali nam. Bularchi ko'p suv quymang deganda men bir chirchadan sotib olganimda o'sha ayol. Siz suv quyurmang, ketaysiz o'zalarga deganda. Qarashim kerak, bab tirani yumshatib qo'yishim kerak edi. Ma'mulari lekin nimani bu yoqqa oldik, kecha bu yoqqa qo'yib, o'yinchi qo'yib qo'ydilar edi, men uni bu yoqqa qo'yib qo'ydim. Bilagimasgina quyoshda tushib tursin. Endi hozir chiroq rosa qimmat o'rtog'i chiroq yoqib qo'ya olmayman. Juda ham qimmat chiroq. Men eshitib hayron bo'lib, menchi e'tiborga olmayman. Bunaqa narsalarni YouTube'lagan ham kirib ko'rmayman, uni dodasi ko'radi unaqa narsalar. Ya aslında etotdan buncha aylanib, buncha bo'pti deydi. Voy, bu yozda shuncha bo'pti misan, ha deydi. Voy, to'g'ri yozdachi arzimagan pul to'lir deydi. Voy, vashi qimmat qilib, men bilmayman ham. Chiroqlar qimmat bo'lib ketgan. Ish qilib hamma gapiryapti. Menga e'tibor bermayotgan, o'zimni o'zim avara bo'laman, bilasizlar-ku. Mana meni qaylab buncha qilib tashlagan. Assalom. Lekin bular qarash kerak bularga. Mana u meni yana o'chas. Shu chiroqlar qimmat bo'lib ketibdi o'rtoqlar, gazlar qimmat bo'lib ketibdi. Endi shunga dodasiga o'chiringchi, o'chiring deb yotdimman. Oldin gazlarni yoqindirdim, bugun ham o'chirib keting desam o'chirmadilar. Mana qarang, asabim metr quribdi yana. Voy, qaramasam darhol xafa bo'lishardi bular. Mana shu kallam ochilsa, sizlik ko'rsatmayapti, ona xudo xolasa kallalarim ochilsa. Lekin ular bari qotib to'tga olaman hammasini, mahalla ko'rasizlar. Qalani tuvaydi o'smaydi. Mana otam uyida otni tuva yasatganlarda odam yasatardilarni yog'ochdan, bochkachalar qilardilarda gullarga. Mana shu qalalarni qotni tuva ekardi edi. Keyin eslisam o'sha paytdachi anaqa 10 litrli ana tamatni idishi bo'lardi. Yaltiroqchi. O'shani teshib o'shanga ekardilarda. Onam emas, onam qilardi bu ishlarni. Rahmat qilsin onajonim. Assi bizani mehnat ko'rayotganlar onam, otam bizan. Mana shu kalalarchi yonidan ham chiqib ochilib yotar. Hidi zo'r bo'lar kalar. Shu mana gullar ham onamda bo'lardi, mana shu gullar. Onamda bo'lar, mana gul ham bo'lardi onamda. Onam qissa hamma narsaga naqlarlar onam ham. Ayol kishi bu uy-joy qilib o'tirardilar onam. Shunaqa ayol edilar onam. O'sha onadan bizga ham o'tgan, sen nimami shunaqa? Ay, katta kenayim ham shunaqalar. Voy, gullar o'stiraveradilar, o'rin ko'rpa ham qilaveradilar. Oyimni qullarida ko'p yashadilar-da ular o'sha oyim balki oyimni balki o'zini onalari shunaqa bo'lgandirlar, anig'ini bilmayman. Lekin rasa mehnatkashlar katta kenayim. Men kenayim oldi. Ancha anaqa qilsam ham bo'ladi. Katta kenayim rasa mehnatkashlar. Kurpachalarni ishonsanglar, ana nimalar boru, patlar bor, patlar, paryostiqlar. O'shalarni ham yuvadilar o'zlari, keni. Ko'sta emas, mashalloh, keni. Mana men asar qilyapman. Voy, shu yerda ham ochib turadi-da. Men telam bilmayman, nima bo'ladi o'rtoqlar. Ikkita anaqa. O'ssin-da ish qilib. Nima edi oti? Piyongulim. Shu yerga olib kelib ekib qo'ydim-ku. Ikkita. Endi yanachi bahorda esimga kelsa rosa piyongul, lekin qimmat bozorda o'rtoqni. Qancha ham durdi dedi, olmadimmi? Pulim yetmadimmi, nasa bo'l. Bu yil balki olarman, mashga bir qator qilib, mana shu boshidan oxirigacha piyongul ekib qo'ymoqchiman inshaalloh. Rosa zo'rdi, voy, uni xidini. Rozovi sini xidi zo'r bo'la, barda u sini xidi unaqa chiqmaydi, lekin rozovi piyongulni xidichi butun hovlingizni tutadi-da.
mana otam xudo rahmat qur etib berganman buni anaqa onam tug'ilgan kunlari 15 may edi o'shanda har mana shu bayramda o'sha paytda piyongullar ochilgan payt bo'ladi atirgullar piyongullar o'shalarni har kuni har kuni emas har yili o'sha oyimni tug'ilgan kuni kuni ertalab vohli kesib o'zlari chiroyli qilib buket qilib vazaga solib qo'yardilar otam shunaqa otam bo'lganlar shunaqa onam bo'lganlar alhamdulillah hammasiga bu yerda shukronali aytamiz mana bularim ham o'ziga kelyapti mana mana bularim sekin sekin mana bunisi ancha o'ziga kelib qolibdi voy moshuko moshuko ularni erkalaymanda man keyin ular bilishadi man ularni erkalayotganim o'rtoqlar mana buni ham qachon olamiz bilmayman o'zicha buni sovurgandachi baylari qorayib qoladida ana o'shanda olamiz endi ungacha turaveradi o'rtoqlar bu kechirasiz yomg'ir yog'di keyin dodasi o'zlari o'g'antlarga tarnovlar qilib qo'ydilar qanaqalardir qilib buni anaqa ancha anaqa bo'ldi lekin qo'yurdilar o'zlari sinfimlar bilan boylab endi qo'limiz sal bo'shasa keyin xudo xohlasa usta chaqirib olmani ko'tarilganini ko'rdingmi man bu olmani hozir nima qilaman esingizda yaxshilab yuvaman yuvib tozalaymanda qo'yib qo'yaman stolga keyin bitta bitta archib yeyveramiz zo'r olma bilan qaranglar goldenmi bu yo besh yulduz olmani sarig'imi bilmayman nima mana bu semirenkaga o'xshayapti mana bu anaqa burun stakan olma deyiladi yo besh yulduz olmani sarig'i mana bunisi aniq golden manimcha xullas kalom shunaqa rahmat bolalarni topgan ekan xudo baraka bersin yaxshi yurishsin bugun yomg'ir ko'rsatgan bilmayman yog'adimi yo'qmi kecha kechqurun yog'di kech bo'lganda o'sha shomdan keyin yog'di qorong'i tushganda ular olish kerakdir endi уже ichkariga bir ikki ko'rsatyapti kechqurun sovurmasmikan bir ikkida urarmikan manimcha olib kiramiz bilmayman hali bir настроениямga qarayman olib kirib qo'yarman shunaqa gaplar voy ani xrizantemamcha rosa ochilib yotibdi ochilib ketdi hammasi ochildi shu hammasi ochildi qish kelyapti o'rtoqlar mana oktyabrimiz ham bugun xudo xohlasa qaranglar kuz oyini ikkinchi oyi ham bugun 14 mana u yog'i endi bir yarim oydan keyin qish inshaalloh birpasda o'tib ketadi qish mayli sog' omon bo'laylik hammamiz eshitasizlarmi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh uzoq kutilgan kuzi yomg'ir yog'yapti azizlarim mana bizani ustalar yangi tom qoqishgan mana chakka o'tyapti chakka o'tyapti rahmat o'sha ustalarga olloh ularni ajrini bersin mana qaranglar qanaqa chakka oqyapti o'rtoqlar yangi tom yangi hamma narsani yangi olib berganmiz mana mana shunaqa qilib ketishgan tomni shunaqa o'rtoqlar mana qanaqa oqyapti suv hammasi yaxshi uy sovuq albatta zax shunaqa bo'ldi mana yo'llar ho'ldi yomg'ir yog'yapti shuning uchun oshxonani ichidan chiqdim mana qaranglar nima bo'ldi o'rtoqlar sizlarga ko'rsataman nima bo'lganini aytuvdimu sizlarga sinib ketadi mana mana gulim sinib ketdi o'rtoqlar mana bunisi yaqinda ochilgan mana endi g'unchalar ochib sinib ketdi o'rtoqlar chelakka solib qo'ydim hozir uyga olib kirib vazaga solib qo'yaman buni loyga kirdim nimani o'g'limni oyoq kiyimini kiyib уже loy bo'luvdi shu yomg'irmi shamolmi bo'lib sinib ketdi u mana antagi gulim sindi bitta qizil gulimni bittasi nari gullarim mana qaranglar qanaqa yomg'ir yog'yapti arig'imizda suv oqyapti arig'imizdagi suvimizni arig' yo'q bizada ko'chada ham arig' yo'q orqada ham arig' yo'q shunaqa qurishadi mana mana bularni qurgan odam ham arig' yo'q hozir hammani yomg'iri suv mana bizani yomg'ir suv qaranglar qayerga ketyapti mana yomg'iri suv keladi va mana mana buga chuqur qilib qo'ydik boshqa iloji yo'q ketadigan joyi yo'q yomg'iri suvini ariq qilinmaydi umuman ariq kerak emas hech kimga endi hozir ko'chadan oqayotgan arig'i suv vantdan tushadi o'tam nima bo'lyapti endi odam mana yama qilib yuvayotgan qilolmaysizmi nega
Sağ bokup qoygan izboringizga kiring. Loyim, nima qilyapti yomg'irda dodasi? Mana qaranglar qanaqa oqyapti yomg'ir, qanaqa yog'yapti de. U yoqda suv hozir bitta ko'ring-chi yo. Lekin yomg'ir de o'rtoqlar. Mana endi o'zimcha o'yladim. Mana mana shu yerda ham do yopamiz. Keyinroq hozir emas, bir do xolasi o'g'limni ishlari yaxshi bo'lib, o'zini ozgina nima qilib, oldin uylanib, ozgina nima qilgandan keyin yo'lay ham yopamiz keyin. Mashu. Xo'p, qani, ana ko'rdinglar? Yomg'ir suv ketadigan joyi yo'q o'rtoqlar. Mana hamma suv bosib yotdi mana. Shunaqa. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qizi maslahatlari kanali. Azizlarim, kecha rossa yomg'ir yog'di, kechki payt shomdan keyin yog'di. Juda yog'di o'zi ham mana. Rossa yog'di. Mamlar suvga to'ldi anaqa. Mana shu tomlardan oqayotgan suvlarni shutga ochib qo'ydik-da mana mamlar boshqa ketadigan joyimiz yo'q. Arg'ilar yo'q bizda, orqa tarafda ham arg'i yo'q, ko'chada ham arg'i yo'q. Odamlar yopib tashagan, o'ylamaydi odamlar. Nimaga yopaman bu arg'i? O'zidan o'zi bu arg' turmagandir demaydi. Ko'chalar suvga to'lib ketdi, qo'shni taraflarimizchi ko'l bo'lib ketdi, ishonasizlarmi? Chunki arg'i yo'q, oqib ketadigan suv. Arg'larni yopib tashishgan. Endi hozir mana qaranglar. Mana mamki bundoq qildi-da, mana mamdan mana ashga kichkinagina anaqa chuqurcha qildi, lekin u to'lib toshib ketdi-da. Hozir endi buni iloji bo'lsa bir xatab yarim metr birga bir qilib qo'lab qo'yilsa ancha anaqa bo'ladi-da. Endi bu yog'ini ko'ramiz. Buni yomg'ir paytida kecha kunduzi qo'lib qo'ydim, dodasi qo'luvdilar. Keyin men yana qo'lib qo'ydim sal kattaroq qilib kunduzi. Halija qo'l bo'lib ketmoqdi-da. Endi hozir uje kirib bo'lmaydi yerlarga. Azizlar, mana mana nimalar bor? Mana mana atirgullar. Atirgullar ham uje mana shu yomg'ir rosa yog'di, qaraylar, ham sinib ketibdi. Mana, mana ikkitasi sinib ketgan. Qolganlari mana hozir endi sizlarga. Yaxshi borib keling. Shi ketyaptilar. Hay. Mana mana oq gullarim. Va bular indami turibdi, lekin oqlari, qizillari xappa bo'pti kechachi. Mana katta qizil gulim bittasi sindi, yana bittasi anaqini endi bu yerga kirib bo'lmaydi, loy bo'lib yotdi. Mana mamu bormi? Mamu gullarni qaranglar hozir. Nariyadan borib ko'rsataman sizlarga o'rtoqlar. Mana etuvdimi sizlarga. Mana mamnaqa yomg'irni o'zida ko'rdinglarmi qanaqa bo'lib qolgan o'rtoqlar? Agar buni hozir boylamaganimda yerda yotgan edi, bu loy bo'lib ketgan bo'lardi-da. Mana buni yana bitta qavat qilib boylab qo'ysanglar umuman yaxshi turadi bu gul. Mana hammasi yomg'irda anaqa suvga bo'kib qolishdi-da. Hamma mana kecha men bilan ko'laganlar dedi. Suv ketadigan joy yo'q chunki o'rtoqlar. Mana ko'chada ham mana 5 ta uy bo'lsa, oldiga arq qilinmagan. Masnaqa qanaqa men shu uy quriyotganlarni tushunmaymanda qanaqa arq qilinmaydi. Mana mamu gullar. Mana bular yaxshi. Bu bularchi shunaqa yomg'irli qorlarda ham turaveradi xrizantemalar. Hech narsa qilmaydi. Pomidorlar ham qizaryapti. Cherilar olish kerak bular. Mana men bilan qaranglar nima bo'lgan, hozir ko'rsataman sizlarga. Bo'ldi. O'rtoqlar go'zallik. Hamma narsa o'zini vaqti bor. Men ko'rsam sinib ketganman. Mana suv, yomg'ir yoqqan, og'irlik qilib sinib ketgan. Mana. Mana. Hammasi egilib qolgan. Mana. Bugun yana 80% yomg'ir ko'rsatyapti. Mana ko'ringlar. Ko'rdinglarmi? Bittada bilinadi-da. Bittada. Ko'plari to'kilgan, ko'plari shundoq. Sinib yotibdi. Ana anti ham 1-2 tasini ko'ryapman, sinib yotibdi. Butta mana singan. Rosa mamma o'zini nima og'irlikni ko'tara olmay sinadi, ichi poka bo'lamini nima bilan qarayman. Voy, men ko'rasan suv. Qanaqasi. Lekin baylari zo'r hal turibdi. Unjalar rosa ko'p. Hozir mana shu 3 kun ancha salqin bo'lar ekan, keyin uje yana 3 kun issiq bo'lar ekan, keyin yana salqin bo'lar. Mana oq gullarim lekin zo'r turibdi. Shunaqa bo'l. Endi bu yoqda nima ahvol? Bo'ldi bular, mana bu salviyalarim ham bo'ldi. Uje mana. Mana ko'rdinglar nima bo'lgan? Shunaqa yomg'ir yog'di-da, egilib ketgan ko'rasizlar, mana oralari ochilib,
egilib ketdi mana mana mana. Ko'ringlar qanaqa bo'ldi. Endi bo'ldi, bularni ham vaqti bo'ldi, olish kerak. Mana hammasi mana qilib ketdi. Mana hosli bu yoqdan ko'rsataman, tushunasizlar. Oldimda qarasanglar, tepadan qip qizil bo'lib turardi, mana ko'rdinglar, hammasi bu yoniga yotib qolgan gullar mana. Arqqa. Shunaqa. Mana bu gullarni hali olib kirmadim. Turibdi, bularni tozalab keyin olib kirish kerak. Ozgina kesaman-da, keyin olib kiraman. Darvozaxonalar. Mana kecha doda mamta bir narsa ish qildilar. Mana turbamizchi ko'chadan oqib kiradigan tomimizni suv to'lib qopti mana turbi. Nima bo'lgan bilmayman. Endi anaqa chaqirma, mana mamini anaqa chaqiryaptilar shu. Mashina kanalizatsiya tozalaydiganlarni. Mamchi balki bugun kelishardim, kecha kelishmadi mamchi. Mana qaranglar, mushkambar olib qo'ydilar dadasi. Buni kecha kechqurun darvozaxona yopib kirib qo'yibdilar. Hozir yana olib chiqib qo'yibdilar mana. Shunaqa darvozaxona mushkambar hidi bo'lib. Mana mana bu gul tuvayimiz bor. Shu gul tuvayiga bitta o'vani nimani olib qo'ysak bo'lar ekan. Esa dardim shu. O gullarim qaranglar, sizlarga bilinadi asal taylar mana. Anaqa yotib qolishdi-da. Mana qaranglar mana. Mushkambar olib kirganlar, olib chiqqanlar-da mana. Ko'rasizlar nima bo'lgan? Hozir buni supurib olaman. Bunisi kelaman degan bilmayman keladilarmi yo'qmi. Mana bu yerda bonuslarimiz ochilibdi. Ikkitasi ochilib turdi hali mana. Bir kunda ikkita ochilibdi. Bu yerda mana bunisi ochilibdi. Yana bittasi. Bunchalari ko'p ochilganda shu bir kirib qolaman mana. Mana doda ikkovdilar hech narsa qilmadi. Dodasi ikkovdilar mana uchta. Mana so'lishmadi ham, shuna turishibdi. Ustamiz ikki kunda bir kelyaptilar. Mana oynalarni hammasiga anaqa orqasidan qoqib chiqdi. Mana rezinkasi, rezinkamas. Qoqib chiqdilar-da, qop tashaladi. Oldirib tashladim, ustalarga olib tashlaydi, eskirib ketdi bulardir. Shularni qoqib chiqdilar. Uchta eshikka hozir yana bir, ikki, uch, to'rtta eshik bor. Uni qoqqadilar, yetarmikan? Nima yetadigan yana to'rtta eshik bor lekin juda kamroq qiladim. Hayronman. Hali ishlar bor. Mana bittagi zinani, mana mana bittagi mana bunaqa zinani nariyoqqa qo'yib qo'y, bu mana bularni ahvolini qaranglar. Mana bularni loyini qaranglar. Sudrab olib kirganlarda og'irdi anu. Nima? To'y. Hamma loy bo'lyapti. Mana bularda kecha ish qilganlar bir narsalar mana. Mana shu turbani kovladilar ma'mulada manimcha-da chiqmadi. Suv yomg'irda qildilar, yomg'ir suv bo'lib ketdilar. Mana ma'mutda bormi? Mana mana. Mana bu yerga ham agar xo'p desalar shu ustiga yasab olamiz boshqa. Mana shuna qilib. Taxta bor. Unaqa yasab bersalar bu yerga boshqa. Buni joyiga borib qo'yamiz. Chunki u apasnida odam eshikdan chiqaman, siz yiqilib ketasiz, bar kerakdi o'ta. Shunaqa mana qaranglar, yomg'ir yoqqandan keyin qanaqa bo'lib qolman bular ochilib. Chunki kecha ko'p nimalar yotib qolganda mana rayhonlar ham sandalar ham bo'ldi. Mana shu hozir 3 kun 4 kun salqin bo'lar ekan, keyin yana 22, 25, 26 ga ko'tarilar ekan. O'sha kunlari mana bilan olib tashlaymiz inshaalloh. Bugun lekin 80% yomg'ir ko'rsa, mana bilan mazza qotgan g'ayli. Yerlarga ham yoqadi-da mashon havo. Mamlakaga umuman yoqadi. Mamla joni kirdi. Rosa yuvildi kecha bular. Hamma gullar ham chiqib qo'ysam bo'lar ekan. Yuvilar, mana bilan qaraydi. Top toza bo'lib qolib, top toza. Voy, joni kirib, tomlar ham rosa toza. O'rtalar rosa chakka o'tdi tomimdan mana. Tomimizdan rosa chakka. Mana ko'rasizlar mana, mana, mana. Rosa bu yap yangi material olib kelib berganmizda ustalarga. Mamitdan rosa oqdi chakka. Mana ko'rasizlarmi qanaqa chakka oqdi shu yerda. Nima qilish kerak bilmayman. Endi bu. To'g'risinsa boshqatdan olib ochib, boshqatdan bir yaxshi ustalar topib yoptirgim kelyapti nomlar. Ya'ni ham ma'mi tommichi, ma'mi tommi ani xorazmli bolalar boshqatdan yop berib ketishdi mana. Bu yerdan chakka oqmadi, bu yerdan ham rosa chakka oqib yotdi. Ani o'sha oldingi yilgi ustalar yopishgan edi. Yo'q, har tur bu yerdan chakka oqmadi. Endi mana tannolar hammasini qilish kerak bo'lmasa mana devaldan qaraylik qanaqa oqibdi.
qilamiz. Tamlolani. Endi sekin-sekin bo'yatdi, bo'ladi-da. Yilmay azgina-azginada. Hamma narsa hovlilar, mana ma'mula ham hammasi yiqildi. Juda yomir yog'di-da o'rtoqlar. Issiq yog'di. Ana gerenlarni qarang, maza qilib o'sishdi. Просто ularni ildizsiz shuna-shuna qadab-qadab qo'yganman yer ichiga. Shunaqa o'rtoqlar, gaz svetlar o'sa qimmat bo'lib ketibdi. Bugun dadasidan gaplashdik hozir. Gazga muncha ketdi deyaptilar svetga. Voy, bu tushuntirdilar xullas kalom menga. Gaz svetlar muncha bo'lib, voy, bu dedim, o'chiring gazni undan, nima qilasiz yoqib dedim. Kuni bo'yi hech kim yo'q uyda dedim. O'chirib qo'ying dedim. Kechkaga yoqasiz, nima qilamiz endi? Mashaqa ekonom qilamiz. Iloji yo'q, jasoq yesek, endi yoqamiz bo'lmasa. Endichi hayronman, bunaqa qanaqa bo'ladi. Chunki biz mana katta uylar qurmaylar desam, mana quloq solmaydi-da hozir. Mana shu bizning uy ham katta-da. Katta mana mamxona ishlamaydi, bekorga yotadi. Zalam pasht ishlamaydi, kerak emas-da. Hozir bularni isitish o'zi bo'lmaydi, ketaveradi-da gaz. Kichkina uy quraylar o'rtoqlar. Etsam, yoshligi etsam, anaqa o'zi qurib olganda endi bizga qurma deyapti deb o'ylashadi-da. Qurmaylar katta uy, kichkina uylar quraylar. O'sha bir sotiqqa ham 5 xona uy qurishyapti, hozir ko'rasizlar-ku. Qurmaylar ketish juda ham qimmat. Gaz svetlar juda qimmat. Mana gazni o'chiring desam, qani o'chirdilar ko'ramiz. O'chiribdilar, endi chiq. Eshik oynalarni yopish kerak buni. Chunki gaz o'chgandan keyin mana eshik oynalarni yopib qo'yamiz. Mana. Mana shu romlarni ham o'zimcha anaqalardan magazin qilganimda o'rizorlardan yasattirib kelgan murtoli shunisini ham mana shu romlarni. Eshiklarni yopish kerak. Podvol issiq bo'lsa, uy ham issiq bo'ladi. Mana. Opamiz podvolda mana ahvol mana. Bayramiddin bo'lib yotibdi. Endi ma'mitdi podvolni. Ma'mi oynasi ham mana ochiq yotibdi. O'tga hattoki yetib ham borib bo'lmaydi. Qanaqa qilib yetib boramiz o'tga, hozir ko'ramiz. O'tga ham oynasini o'zi yopish kerak. Mana qarab bitta ochiq turgan. Azlarim yoshligingda qilaverar ekansan, mana yoshing o'tgandan keyin ish qilishga ham kuching yo'qmi? Hamma ham mamla qo'yib yotibdimi? Onam xudo rahmat qo'yur. Chaqirardilar da mana Gulnora aka. Uyimni pritsos qilib ber Gulnora aka. Mamini qilib berdirdilar da onam. Endi chunvonman onam o'rtoqlar. Chunki o'sha onam o'rganganlarda ana ozodalikka. Keyin kuchlari yetmagan onamni. Yopishga ham hatto o'tib bo'lmaydi, ko'rasizlar. Kimdi bo'lmaydi hatto. Mana bu yopish kerak, nima kerak buni ochib turgan. Mana ana. Mana shu romlarni ham o'zim yasattirgan o'rtoqlar. O'zim ustatib, o'zim yasattirgan. Hozir endi mana mamit ochiq yotibdi, ko'rdinglarmi? Bu kim rom qo'shib kel, srochni butdan. Qaynatan xudo rahmat qilsin, tartdilar. Ninadek teshikdan tuyadek sovuq kiradi mana. Buni yopmasa bo'lmaydi. Endi bilmayman, o'g'lim zakaz qilib qo'ygan ekan, hindamadim. Kichkina o'g'lim kelsa keldi, kelmasa o'zim tez kirishaman butga, mashitga rom qo'yishga. Butga rom qo'yishimiz kerak, oyna. Xuddi shunaqa yasatish kerak. Ana kirishimizga ish yasatish kerak. Mana shu o'ziga sovib yotibdi-da xona, mamitlar. Endi butlarni ham bir kun qilarman. Endi ko'rdinglar mana. Yomg'irda yurmaysiz-da. Kun issiqda hovlilarni qilib qo'ysiz. Hozir butlarni o'zingiz ham ani bolalarni chaqirib, qozonni ishlan qilib olaylik. Oshxona mebeli. Keyin uy pardalarini ilganimdan keyin, ildirganimdan keyin, keyin hozir mana ustida ham ishlarni bitirib ketsalar, keyin podvolga ani bolalarni chaqiraman inshaalloh, xudo xolasi. Anaqa shu ustalar. Nari xonasidan boshlaymiz. U xonani remont qilgandan keyin o'tga olib kirib, narsalarni borini. Keyin beriy xonani qilamiz. Shuning ham o'zi saramjon bo'lib qoladi. Hozir uni o'tga, buni o'tga olishga ham xolim yo'q. Mana hali hovlida ham ozgina ish bor. Mana shu 3 kun issiq ko'rsatyapti. Keyin haftaga
manimcha. O'sha kuni bu plan qilamiz. Mana hozir ovqat poqatlar qilishga vaqtim yo'q, to'g'rimi? Faqat shuni qila. Kecha lekinchi ana o'g'lim tayyorladi-ku, baliq. Juda ham yaxshi chiqdi, o'rtoqlar, juda ham yaxshi chiqdi. Ahmadli, ertadan dodasi choy beraman-da. Choy ichib ketadi. Ana til bor edi-ku. O'sha tilni kecha guruch pishirib qo'ydim-da. O'sha guruch ustiga 2-3 tilim ko'p yemaydi. 2-3 tilim o'sha tildan qo'ydim-da. Isitib berdim. Masalan, tozalar, sizga ko'rsatishdan. Hozir hali suv yig'madim. Ana gullarni ko'rsatdim, sizlarga ko'rsatdim. Mana qaranglar. Mana baloqlarni kecha naqadan oldim-da. Nima? Mana Rossiya mazasi surchiqni olib ketmadi hali o'g'lim. Kecha abetda kelaman, olib ketaman deyotdi, chuti kelmadi, hayronman. Vaqti bo'lmaymiz ki, ma'nisi yo'qdi. Juda ham mazasi yaxshi chiqqan o'rtoqlar. Rossiya ham naqa qildim, guruch pishirdim-da kechqurun. Guruch ustiga qo'yib yedim o'zim, baliq. Juda ham yaxshi. Dietetskiy Rossiya ham yaxshi chiqqan. Ma'mini man qilgan bo'lsam kerak, ko'proq savorganman shekilli, anaqasi baliqlari. Lekin balig'i ham rosa ko'p ichida. Mazasi gap yo'q, rosa zo'r chiqqan. Mana juda ham. Mashalloh, mashalloh. Bittasini mana bunaqani ochib yedik-da, mana mana shunda bonkani. U tomatni sousi edi. Keyin bitta yarimtaligini vaqtli ochuvdim. Uni shunda yeyishdi, u yo'qda edi u. U ham yaxshi chiqdi, uni qiltanolar hali yaxshi aniq bo'lmadi. Bu 10 soatdan oshiq turdi. Endichi o gazli qimmat ekan, bularni ham o'ylab-o'ylab pishiramiz. Juda qimmat. Uni unga qo'yadigan bo'lsangiz, ana nima deydi? Ko'proq qilib qo'yish kerak edi bitta. O'sha aprovdat qilish kerak narxini ham. Gaz juda qimmat. Hozir dodasi sana berdilar. Hech narsa bo'lmayapti-da. Hozir 1 million ketsa, sandan keyin umuman bo'lib ketar ekan bunaqada. Qaranglar, men bu uychi, bu uy 10 ga 10 mish taqaday bizani uy. Bunaqasiga ham 10, unaqasiga ham 10 de. Mashina o'zi hozir bizani, gazi o'zida. Rosa xullas qanon anaqa. Endi bu mayli. Hozir men o'zim bilganlarim 2 ta 3 ta odamni ko'rdim. 3 tasini o'zi bilaman. 17 ga 20 qilib uy qurishyapti-da. Endi tasavvur qiling, u 2 etaj. Uni tasavvur qilinglar, gaz svetlari qancha bo'lishin. Nima kerak bor? Gapirsangiz, odamlar tushunmayapti. Hali ham bo'lsa 1 etaj qilish kerak, hali ham bo'lsa. Men 2 etaj qilganlar qilardi. Endi o'zi biladi yana, lekin mana masalan bizga oldingi narxda 1 milliondan ketardi-da hisob oyiga. Qishda. A hozir tasavvur qilinglar qanchadan ketadi oyiga. Mana hisoblayveringlar. Shunaqa-da. Xullas kalom. Kerak emas. U bilib-bilib ishlan qilinglar. 2 etaj, ana 10 ga 5, 10 ga 5 xonalar kerak emas u. Qisqartirish kerak, ixchamroq qilish kerak. Juda ham gaz, svet qimmat bo'lib ketibdi. Juda ham.